Menga bir kuni er-xotin konsultatsiyaga kelishdi. Qo'llarida yosh bolalari ham bor. Где-то 6 oylik bo'lsa kerak. Endi erlari aytayaptilar, "Men sizni 3 kunlik vebinaringizni ko'rdim, xotinim bilan birga ko'rdik va men ham o'zi anchadan beri ayolimni o'sha tiklanishini xohlayotgandim. Uni ham yaxshigina muammolari bor" dedilar va shu sababdan sizga konsultatsiyaga yozildik dedilar. Endi ular xohlayotgan ekanlar, ayollariga rasm yuboribdilar. Endi chiroyli, cho'tki figura 90-60-90. Mana shunaqa bo'lishini xohlayaptilar. Xo'jayinim bilan men ham shunaqa rasmdagi bo'la olamanmi deb ko'rsatyaptilar. 4 ta farzand tuqqan ekanlar, 4-inchisi qo'llarida chaqaloq ekan. Endi tasavvur qiling, ularning ham figuralari o'sha ketma-ket tug'ruqdan kelgan, o'sha beldagi yog'lar, qorindagi osilishlar, osilgan ko'kraklar, toza ostini endi gapirmasa ham bo'ladi. Endi bir narsani o'ylash kerak-da. Misol uchun ular aytayaptilar, erlar aytayaptilar, "Men yasan-tusan qilib, endi yasan-tusan emas, endi o'zimga qarab ishxonaga ketayotganimda, endi men ham katta lavozimda ishlayman, ketayotsam, xotinim rashk qiladi. Bunday bo'lsalarda u depressiya bo'lyapti, o'ziga ishonchsizlik, ortiqcha vazn, shu er-xotin munosabatlarida ham sovuqchiliklar bo'lyapti. Shuni bartaraf qilish uchun sizga kursga yozdirmoqchiman" deb olib kelganlar-da. Endi ayol kishi mana tug'di, boshqa qildi. Endi mana 4 ta tuqqandan keyin o'zini sog'lig'iga e'tibor bermoqchi. Bu juda ham katta xato. Mana shunaqa paytda ko'pchilik erkaklarimiz ikkinchi xotin olishi, xiyonatlar qilishi boshlashadi. Birinchi o'rinda ayol kishi bitta farzand tug'dimi, sog'lig'i haqida o'ylash kerak, oilaviy munosabatlari haqida o'ylash kerak, yaqinlikda qanaqa sifatli o'tish haqida o'ylash kerak. Shundan keyin farzandlar ham yetim qolmaydi, ajrimlar ham bo'lmaydi, xiyonatlar ham bo'lmaydi. Ayollar bola bilan ovora bo'lishadi, o'zligini eng oxirgi o'ringa qo'yishadi, keyin eri o'ziga qarab qolsa, ishga chiroyli bo'lib chiqib ketsa, keyin rashk qilib o'tirishadi.